Assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz. Hozir e'tiboringizga turmush o'rtog'i vafot etgan o'zbek mashhur ayollarimizni havola etamiz. Hurmatli vatandoshlar, biz sizga ishonchli, arzon, tezkor va eng muhimi davlat tomonidan qo'yilgan avtobus xizmatlarini taklif qilamiz. Bu xizmat bilan siz Toshkentdan Moskva, Sankt-Peterburg, Novosibirsk, Krasnodar va boshqa joylarga eson-omon yetib olishingiz mumkin. Va albatta Moskva, Sankt-Peterburg, Novosibirsk, Krasnodar va boshqa shaharlardan Toshkentga eson-omon yetib kelishingiz mumkin. Shu bilan birga Moskva bo'ylab taksi xizmatlarimiz ham mavjud. Murojaat uchun ekrandagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling. Biz sizga xizmat qilishimizdan mamnunmiz. Xonanda va mashhur aktrisa Tojibar Azizovaning turmush o'rtog'i Mirza Azizov vafot etgan. Vafotiga koronavirus sababchi bo'ldi. Xonanda Shahzoda ham turmush o'rtog'idan ajralgan. Turmush o'rtog'i yurak xastaligidan vafot etgan. Mashhur aktrisa Dilnoza Kubayeva ham turmush o'rtog'i vafot etgan. Turmush o'rtog'i og'ir saraton xastaligiga uchragan. Mashhur xonanda Xadichaning ham turmush o'rtog'i vafot etdi. Turmush o'rtog'ining vafotiga koronavirus sabab bo'ldi. Xonanda Nilufar Usmonova, Yulduz Usmonovaning qizi. Nilufar Usmonovaning sobiq turmush o'rtog'i ham vafot etgan. U bu haqda o'zining Instagram sahifasiga yozib qoldirgan. Hozirgi vaqtda mashhur bo'lgan Kamola Oripovaning turmush o'rtog'i Mo'min Oripov ham vafot etgan. Mo'min Oripovning o'limiga esa avtohalokat sabab bo'lgan. Mashhur aktrisa Muqaddas Xoliqovaning turmush o'rtog'i ham vafot etdi. Turmush o'rtog'ining o'limiga og'ir xastalik sabab bo'lgan. Mashhur biznesmen Bulut Sheyxovaning ham turmush o'rtog'i vafot etdi. O'zbekiston xalq artisti Saida Rametovaning turmush o'rtog'i